Diqqat, tezkor xabarlar: yersiz yo'qolib ketishiga atigi 54 sekund qoldi. Men esa mikrofon ikkinchi fuqaroga beraman. Rahmat, to'qqizinchi fuqaro. Hozir biza yersiz yo'qolib ketishiga 10 sekund qoldi. Mana bu insonlar esa o'z hayotini saqlab qolish uchun raketa yasab uchishmoqda. Mana kadrlar. Iya, biza xudo. Sizlar mana qo'shilib oling, iltimos sizlardan. Yo'q, yo'q, uchamiz, uchamiz, давай, давай. Yo'q, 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 давай, uch, ikki, bir, go, ketdik. Breathless, I can't help feeling we could have had it. Yer ustidagi hayot atigi 15 sekund qoldi, lekin hali ham umid bor deyishyapti. Mana shu olimimiz, chala professor gapiradi. Marhamat, gapiring, biz sizni oldingizga keldik, so'ylang. Siz tirik qoladimi? Ha, albatta tirik qoladi. Sizlar mani gapimni eshitinglar va quloq solinglar, shundalaringmi? Yo'q, atigi 15 sekund qoldi. Men esa kamerani efirga uzataman, marhamat. Yer ustida atigi 5 sekund hayot qoldi. Unda barchangiz yig'ar, sog' salomat bo'ling. Bola, bunaqa videolarga ovoz berish oson emas. Shuning uchun videoga layk bosib, kanalga obuna qo'yinglar. Barchaga xayr.